Yangi turdagi koronavirusning tarqalishi jahon hamjamiyati uchun favqulodda holatga aylangan. Hozirda dunyo siyosati va iqtisodiyoti uchun pandemiyaning yakuniy oqibatlari qanday bo'lishini oldindan bilib bo'lmayapti. Dunyo davlatlarida virus bilan kasallanish esa haligacha xavotirli. Xo'sh, O'zbekistonda bu borada vaziyat qanday? Raqamlar va mutaxassis fikri shu haqda. Respublika Sog'liqni saqlash vazirligi bergan ma'lumotga ko'ra, O'zbekistonda koronavirus bilan kasallanganlar soni 1836 nafar, sog'ayib ketganlar 707 nafarni, vafot etganlar 8 kishini tashkil etmoqda. Virusologiya ilmiy tekshirish instituti rahbariyatidan olingan ma'lumotga ko'ra, u yerda davolanayotgan 103 nafar bemorning 30 nafarida pnevmoniya klinik belgilari kuzatilyapti. 2 nafar bemorning ahvoli og'ir, ulardan 1 nafarining ahvoli esa o'ta og'ir deb baholanyapti. Epidemiologiya, mikrobiologiya va yuqumli kasalliklar ilmiy tekshirish instituti rahbariyati taqdim etgan ma'lumotga ko'ra, u yerda davolanayotgan 66 nafar bemorning 2 nafarining ahvoli og'ir deb baholanyapti. Toshkent tibbiyot akademiyasining ko'p tarmoqli klinikasi taqdim etgan ma'lumotga ko'ra, u yerda davolanayotgan 145 nafar bemorning 47 nafarida pnevmoniya klinik belgilari kuzatilyapti. Bemorlarning 4 nafarining ahvoli og'ir, 1 nafarining ahvoli o'ta og'ir deb baholanyapti. Koronavirus kasalligiga chalinib, shifoxonalarga yotqizilgan bemorlarni davolashda ijobiy natijalar kuzatilyapti.